Qilmaydi. Agar sizda ham Apple Keys простой bo'lgan bo'lsa, videoni oxirigacha ko'rmasangiz, bir kun sizda ham shunaqa holat takrorlanishi mumkin. Qarang, hozir birda turibdi. Men buni shundoq baland qilaman. Olovni ko'rasizmi? Uydan shundoq chiqib ketaversam ham bo'ladi. Xavfli emasmi desangiz, yetarlicha gradusga yetganda termostat чувствует qilib o'zini o'zi o'chiradi. И o'chgandan keyin sovishib boshlagandan keyin чувствует qilib o'zini o'zi yoqadi. Xullas, nomi bilan aytganda avtomat. Agar bu горелка простой bo'lganda, hammomingiz uchun titanda turganda yokida вообще tekat yo'lda turganda, bu qaynab ketib qolsa, o'zingiz o'chirmasangiz, uyda, ya'ni o'zingiz bo'lmay qolsangiz, mana shu videoni boshida ko'rgan narsangiz bo'ladi. 8 talik, 10 talik, xullas, buni ham размер i bo'ladi. Agar bilmasangiz, bilib olishingiz uchun hamma размер ni olib kelib qo'yganmiz. Kelaverasizlar, okey? Идеальный narxda qilib beramiz. Котёл larni ham любой lardan bor. 300, 400, 500, 600, 700 kvadrat, xullas, manfaat siz tomonda, originali bizada bo'ladi. Layk bosib qo'yib, o'rtoqlik tashlab qo'ying.